Assalomu alaykum qadirdonlar. Hammaga xayrli tong. Bizda soat mana 4 bo'yapti ertalabki. Bugungi video chiqishimiz ba'zi bir so'ragan, ma'lumot izlagan qadirdonlar uchun bizga savol kelib tushdi. Ko'pincha videoni ish vaqtimda qilaman. Sababi birinchidan biz bemalolmiz yo'lda 3 soat, 4 soat, 5 soat, 6 soatlab va unumli foydalanish vaqtdan va uyga borganda farzandlar bilan yoki og'aynilarimiz bilan yoki yaqinlarimiz bilan uchrashuvlar, ular bilan birga vaqt o'tkazishga harakat qilamiz. Shuning uchun ming bor uzr, video yaxshi chiqmasa yoki boshqa. Men hozir Dublin, Irlandiya poytaxtini Dublindan Cork degan viloyati bor, shu yerga ketyapman. Bu orada vaqt bemalol. Asosiy ehtiyotkorligini olib yo'lga chiqamiz. Hop, bizni asosiy bugungi videoyimizdan maqsad ba'zi bir qadirdonlar bizdan O'zbekiston travasi bilan borib, biz shu yerda ishlasak bo'ladimi deb so'rashgan edi. Men ba'zi bir Irlandiya hukumatini idoralariga bordim. Yo'l harakat qoidalarini kontrol qiladigan va bütün dokumentlarni boshqaradiganlarni oldilarga bordim, informatsiya yig'dim. Shu yerga borib so'radim, qaysi davlatlarni pravosi bilan kelib ishlash mumkin. Va u mendan so'radi, qaysi davlatnikini xohlaysan sen? Qaysi davlat pravosi bilan kelib ishlamoqchisan? Men aytdim, men o'zim shu yer Irlandiya pravam bor. Hamma kategoriyani olganman, lekin bir yaqinim bor dedim, kelib ishlamoqchi. Qayerdan dedi? O'zbekistondan dedim. O'zbekistonni bu yerdagi yengil mashinaga bo'lgan kategoriyasi bilan faqat bir yilga yengil mashina haydash mumkin ekan. İşlashga emas. Bir yilga faqat. Uni convert deydi, almashtirib bermas ekan irlandski pravoga. Agar Turkiyaniki bo'lsa, B kategoriya yengil mashinaniki almashtirib berar ekan, faqat B ga. Agar C yoki D Kamazga, 7.5 tonnalik Kamaz yoki katta yuk mashina, avtobus yoki furaniki bo'lsa, bu ham qabul qilinmas ekan. Shundan kelib chiqib va u orada bula aytdi, agar Ukrainaniki bo'lsa faqat B ni almashtirib beramiz. Ammo C, D, C, E, C, Y, o'zbekchada unga ham uni ham qabul qilinmas ekan, bu yerda ishla olmas ekan. Boshqatdan bu yerda o'qish kerak ekan. Shuning uchun bizni O'zbekiston pravomiz, masalan, Germaniyaga yoki Chexoslovakiyaga yoki Norvegiyaga boshqa Yevropa davlatlariga qabul qilinayotgan bo'lsa, u yerda vatandoshlarimiz, bizni o'zbek vatandoshlarimiz kelib ishlashayotgan bo'lsa, u yerda qonuni bu yerda o'tmas ekan. Ya'ni boshqa Yevropani ittifoqi bo'lgani bilan ba'zi bir narsalari qabul qilinmas ekan. Endi balkim mana bu yo'llari boshqacha bo'lgani uchun yo'l qoidalari, masalan, bizda O'zbekistonda rolda chap tomonda, yo'lni o'ng tomondan ketiladi. Shunga o'xshash teskari, ya'ni bizni o'zbek tilida aytganda, bizni o'zbek yo'llarimizga bularni Irlandiya yo'llari teskari. Ya'ni
Mısırdaki bana bu Angliye'ye okşar. Angliye'de hem tezgahı, Özbekistan'da yolu çalıştır kendi. Şunun için bunu... bana bunu barbar bu yerge gelip okuş gereken, alış gereken pravını. Şunlar değişti. Özbekistan pravası bu yerde işleyiş için kabul kılınması iken. Sizlerge hazırca şu malumat. Eğer imkan olsa, yani başka bir malumat tapsak, albette sizlerge video kılıp, hamasını korsaşık hareket kılaman. Olsa şu yerde az yine güne. Video kılsak, köçelerini geçesi, ge halatı. Çıkardık, bunu uçuramız. Bizde yolda nimalar var, nima uchun GPS asosan men ishlatmayman, ammo bu GPSda shu yo'lda qanday servislar bor, shahobchalar ular uchun foydalansa bo'ladi. Menga deyarli kerak emas bu narsa. Saat 4, hala karanlı. Bizde 6'da yarık çüşü başlaydı. Asasi.